Viloyatning turistik obyekti sifatida ko'pchilik Ishonxalani bilishadi. Ammo Xivada ushbu majmuadan tashqarida ham tarixiy joylar bor. Bu tarixiy obyektlarni ham sayyohlarga ko'rsatish, holatini yaxshilash bo'yicha bajarilgan ishlar ham talaygina. Bugungi kunda yangi loyihalar rejalarga qo'l urilmoqda. Muxbirimiz ana shunday yangiliklardan biri haqida xabar beradi. Xorazmda boy o'tmishga ega va bugungacha saqlangan turli obidalar ko'p. Xususan Xivadagi Nurlaboy saroyi jozibasi va maftunkorligi bilan boshqa saroylardan ajralib turadi. 2017-yilda prezidentimiz tashabbusi bilan bu tarixiy majmuada rekonstruksiya va restavratsiya ishlari amalga oshirildi. Bo'yoqlari uchgan xona devorlarida aynan shu naqshlar holati tiklandi. Ustunlar ayrim hovlilarda vaqt o'tishi bilan yuz bergan g'isht ko'chishlari oldi olindi. Restavratsiya ishlari tufayli saroy yanada chiroy ochdi. Said Ibrohimxo'ja uchun qurilgan ushbu uy Nurlaboy saroyiga tutash yerda va hozirgacha bugungi holati juda yaxshi deya bemalol ayta olamiz. Bu yerdagi muhim jihatlardan yana biri uyning qurilishi. Uyni bemalol ikki qismga ajratishimiz mumkin. Yozgi qismi hamda qishki qismi uchun alohida joy ajratilgan. Yozgi qismida esa maxsus yuqoriga chiquvchi zinalar bor va bir qancha xonalardan iborat. Bu yerda Ibrohimxo'ja va oila a'zolari yashashi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan va binoning bugungacha sayyohlarni qiziqtiradigan muhim jihati esa o'sha davrlarda uy qurilishida ustalar tomonidan mohirona ishlatilgan uslub bugungacha saqlanib qolgan. 19 asr oxiri va 20 asr boshlarida Xorazm tarixida muhim o'rin tutgan Said Ibrohimxo'ja Muhammad Rahimxon saroyida vazir lavozimida faoliyat yuritgan. Majmuada amalga oshirilgan bu ishlar aslida nafaqat binoning holatini saqlash, balki bu uyda yashab o'tgan Said Ibrohimxo'janing xonlik davrida qilgan mehnatlari haqida mehmonlarga ham atroflicha ma'lumot berishga qaratilgan. Aynan ushbu bino Said davrida turli xil maqsadlarda foydalanilgan. Juda ta'mir talab bo'lib, qarovsiz holiga kelib qolgandi. Mustaqilligimiz sharafati bilan Tashqi iqtisodiy aloqalar Milliy banki tomonidan mana shu bino ta'minlandi. Bu bino Nurlaboy majmuasiga kiruvchi binolardan biri hisoblanadi. Aynan mana shu joyda hozirgi vaqtda Xorazm Ma'muniyat akademiyasi bilan hamkorlikda ichkari qismini, binoning ichkari qismini uy sharoiti qanaqa bo'lgan, vazirni yotoqxonasi, mehmonxonasi, ijod xonasi, kutubxonasi, anjom xonalari qanaqa bo'lgan, uyning ichki jihozlarini ekspozitsiya holatidagi ko'rinishi ishlanyapti. Uzoq tarixga ega bino holatini saqlash hamda keyingi avlodga yetkazish borasidagi ishlar shu bilan to'xtab qolgani yo'q. Yangi eksponatlar bilan boyitish, tarixiy ma'lumotlarni izlash va to'plash borasidagi amaliy harakatlar mutaxassislar ishtirokida qizg'in davom etmoqda. Bugun yangi rejalarga qo'l urilishiga sabab bo'lmoqda. Bu yerga kelayotgan mehmonlarning qiziqishlari bu yerga yanada ortdi va shu sababli biz ushbu binoda tarixiy ma'lumotlarga boy bo'lgan, ushbu Ibrohimxo'janing shaxsi, uning kelib chiqishi, kim bo'lganligi va yashash sharoiti qanaqa bo'lganligini bir hozirdan mehmonlarga, kelajak avlodga bir ko'rsatish, namoyish qilish maqsadida maxsus uy muzeyi interyerini tashkillashtirmoqdamiz. Hozirda amaliy ishlar boshlab yuborilgan va tez orada kelgan sayyohlarni, mehmonlarni o'ziga jalb qiluvchi yangi bir interyer shu binodan o'rin oladi. Xullas, Ibrohimxo'ja uyi ekspozitsiyasiga keladigan sayyohlar hademay uning faoliyati, tarixiy shaxs sifatidagi o'rni hamda boshqa muhim ma'lumotlarni aks ettiruvchi yangi interyerni tomosha qilishlari mumkin.